Assalomu alaykum, hurmatli Nur Mebel obunachilari. Xo'p, скидка ga tushgan ishlarimizni обзор qilamiz. Bitta shu ishimiz, xudo xohlasa, скидка narxda, bonusiga и taburetkasi ham qo'shib beramiz, narxidan ham chiroyli qilib o'tib beramiz, xudo xohlasa. Уголок imiz размер lari 430 ga 230 holatda. Xo'p, pampers пружина, ichlari 100% сосна yog'och. Materiallari ko'rishinglar mumkin. Teddy material seriyasidan, xudo xohlasa, ochiq seriya. Uyni ichilariga qo'ysanglar ham o'ta ochib tushadi, xudo xohlasa. Ochiq rangda xohlagan mijozlarimiz uchun dekorlarini tilla qilganmiz. Materiallari teddy material, xudo xohlasa. Ko'rishinglar mumkin, o'ta go'zal holatda bitta. Xo'p. Orqalari ham o'zini materialda bo'ladi. И bolishi ham to'rtta оранжевый tillaga tushadigan bolishlardan to'rtta bo'ladi, xudo xohlasa. Ko'rishinglar mumkin, orqalari ham bir xil o'zini materialida, ichlari 100% сосна yog'och. Nimaga unaqa скидка si, nima uchun arzon desanglar, bitta shunimiz, hozir bitta bizni qo'limizda tayyor ishlarimizdan bitta shu qoldi. Shuning uchun arzonroq narxda berib yuboramiz, xudo xohlasa. Bu taburetkasi ham mana bonusiga, o'zi taburetkasi uchta bo'lardi, bitta bonusiga bitta taburetka qo'shib qo'ydik. Ножка larni alishtirib beramiz. Oyoq qo'yadigan oyoqlari o'zi tilla buniki, bu коричневый qatirib qo'ydik, tillasiga alishtirib beramiz bir xil qilib, xudo xohlasa. Chokilari hamma yo'g'i joyida, materiallari ham bemalol artib, yuvib ishlataverasizlar. Seriy material, ochiqroq. Xo'p, bu уголок imizni narxi o'zi 5 800 000 so'm, uchta taburetkasi bilan sotayotgandik. Mana shu turishi, taburetkasi yo'q holatida. Xo'p, komplekt shu turishini 5,5 million so'mga sotib olishinglar mumkin. Sizlarda imkoniyat bitta. Bitta shu уголок imiz o'zi 5 800 000 so'm, bu taburetga, bitta taburetga 200 ming so'mdan. Bizni kuzatib yurayotgan obunachilar bilishadi. Bitta taburetkasi 200 ming so'm o'zi asli. Общий narxi 6 million so'mga tushayotgan narsani sizlar 5,5 million so'mga sotib olishinglar mumkin. Faqatgina bir dona. Xudo xohlasa, o'zi teddy materiallarda 5 800 000 so'mdan sotayotgandik. Bunimizni ko'rishinglar mumkin. Mana 5,5 million so'mga и bitta bonusiga bitta taburetkasi ham bor. Xudo xohlasa. Kimga kerak bo'lsa, telefon qilib aloqa chiqinglar. Kim birinchi aloqa chiqsa, shu уголок imiz arzonroq narxda, vodiy bo'ylab доставка si ichida har doimgidek, narxidan o'tganiga доставка si ketadi, yo'q, unaqa narsa yo'q. Vodiy bo'ylab доставка si ichida, Qo'qon, Farg'ona, vodiy ichida bo'lsa bo'ldi, olib borib o'rnatib beramiz chiroyli qilib. Qolgan viloyatlarga kelishilgan holatda arzonroq shopir bilan chiqarib beramiz, xudo xohlasa. Telefon qilib aloqa chiqinglar, xudo xohlasa, chiroyli qilib yetkazib beramiz. Mana jurnalist stollari ham, xudo xohlasa, olti oyoqlikdan bo'lgan. Behijolat, xudo xohlasa, xizmat qiladi. E'tiboringlar uchun rahmat.